Mamlakat iqtisodiyotining barqaror ravishda o'sib borishini ta'minlash, yangi bo'sh ish o'rinlari yaratish, biznes muhitini yanada yaxshilash orqali aholini tadbirkorlikka jalb qilish hamda kambag'allikni qisqartirish ahamiyatli masala hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan prezidentimiz tomonidan bugungi kundagi eng dolzarb masala yashirin iqtisodiyot ekanligi ta'kidlandi va bunga qarshi kurashishni yangi pog'onaga olib chiqish maqsadida Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti faoliyatini kuchaytirish belgilab olindi. Shuningdek, soliq xizmati organlari xodimlari endilikda soyada faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarni qonuniy ishlashga jalb qilish bilan yashirin iqtisodiyotni bartaraf etish uchun ko'proq mahallabay tizimida ishlashi, shu bilan bir qatorda soliq bazasini oshirishi, yangi ish o'rinlarini tashkil etish va bo'sh turgan binolardan unumli foydalanish kerakligiga urg'u berildi. Shunga binoan ayni kunlarda Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti va Toshkent shahar soliq boshqarmasi hamkorligida ishchi guruh tashkil etilib, Shayxontohur tumanining Malika savdo kompleksi hududida faoliyat ko'rsatuvchi 194 ta tadbirkorlik subyektlari faoliyati o'rganildi. Natijada ularning 46 tasi qo'shilgan qiymat soliq to'lovchisi, 103 tasi aylanmadan olinadigan soliq to'lovchi, 43 tasi qat'iy belgilangan soliq to'lovchisi va 2 tasi hunarmand uyushmasi a'zosi ekanligi ma'lum bo'ldi. Mazkur savdo kompleksida amalga oshirilgan xatlov davomida savdo do'konlarida 10085 nafar fuqaro qonuniy faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, jami 402 ta fuqaro norasmiy ravishda faoliyat yuritayotganligi yuzaga chiqdi. Tadbirkorlarning shu kabi muammoli masalalarni qisqa fursatda o'rganib, tez orada bartaraf etish maqsadida Malika savdo kompleksida faoliyat boshlagan tadbirkorlarga xizmat ko'rsatish markazi tomonidan xodimlarning ishga rasmiy olinishi va boshqa ko'plab muammoli masalalarga ko'maklashilmoqda. Ahamiyatga molik jihat shundaki, xatlov kuniga qadar, ya'ni 19 yanvar kuni savdo kompleksining jami tushumi 80.8 million so'mni tashkil etgan bo'lsa, xatlov kunlari aynan 20 yanvar kuni 1.92.4 million so'mni, 21 yanvar kuni 1.406 million so'mni, savdo tushumi esa jami 2.498.4 million so'mni tashkil qildi. Shuni ham alohida ta'kidlash joizki, ishchi guruh tomonidan Shayxontohur tumanida jami 828 ta tadbirkorlik subyekti faoliyati o'rganilib, soliq qarzdorligi mavjud bo'lgan 10 ta korxonaning 480.4 million so'mlik hamda 11 ta yakka tartibdagi tadbirkorlarning 15.2 million so'mlik qarzi undirildi. Shuningdek, 343 ta tadbirkorlik subyektlarida jami 809 nafar norasmiy ishchi xodimlar ishlayotgani aniqlandi. Keltirilgan raqamlardan ham ma'lum bo'lganidek, bugungi kunda tadbirkorlar orasida xufiyona iqtisodiyot urushi juda katta. Soliqlardan qochish maqsadida faoliyat yuritayotgan bunday ishbilarmonlar halol va to'g'ri ishlayotgan tadbirkorlik subyektlarining raqobatlashligi to'siq bo'lib, xaridorlar huquqlarini poymol qilish bilan bir qatorda davlat byudjetiga ham salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Hurmatli tadbirkorlar, qonun doirasida faoliyat yuritib, vatanimiz ravnaqiga o'z hissangizni qo'shing. Zero halol tadbirkor hamisha qonun himoyasida.